Google karta haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Tushunganlarimizni tushuntirishga harakat qilamiz. Yangi o'rganuvchilar uchun albatta. Google kartani qancha yaxshi tushunib olsa, shuncha ishi oson bo'ladi. Chunki Yevropada Google karta orqali, Yevropada emas, o'zimizda ham Google karta orqali ko'p ma'lumotlarni turgan joyingizdan olishingiz mumkin. Masalan, yangi o'rganuvchilar uchun masalan mana Germaniyani 7-yilini olamiz masalan. Mana 7-yilda ketyapmiz, parking chiqdi. Parkingga bormasdan turib, biz o'zimizga yaqin parkingni ko'rmoqchi bo'lsak, mana tualet ko'rsatyapti, tualet bor, mana parking joylashuvi masalan yaqinlashtirsangiz ham ko'rsangiz bo'ladi. Ma'lumot olmoqchimiz, mana ustiga bosdik. Mana ko'rinish joyi, mana videosini qo'ygan. To'g'rimi? Mana videosi bor. Mana bu yerda mana rasmlari bor, qanday ko'rinishda. Shuni ustiga bossak, mana qanaqa ko'rinishlari qo'yilgan. 7-yo'lni. Endi mana orqaga qaytamiz. Endi mana odziv deb yozilgan. Odzivni o'qiymiz. Mana masalan odzivni o'qiymiz. Mana bu yerda odzivda 3 месяца назад deyapti. 3 месяца назадga kirsak, bu pastda 3 года назад. Bu 3 yil oldin qo'yilgan. Mana 3 месяца назадga kiramiz. Odzivga kirganimizdan keyin yozyapti. Mana o'qib ko'rsalaringiz bo'ladi. Нет освещения deyapti. Nima? Yorug'lik yo'q. Хорошо, tualet toza deyapti. Mana tualet чистый. Voda есть набрать. Suv olayotgan joy bor deyapti. Mana bilsalaringiz bo'ladi. Bu yerda odzivlarda yozadi. Bu yerda o'g'irlik bormi? Salarkani to'kib ketadimi? Shu haqlarda ham yozib boradi. Google'ning qulaylik taraflari mana shular. Xohlasangiz mana fotoni bossangiz mana rasmlari chiqadi. Birontaga tayyorlamoqchi bo'lsangiz podelitsiya chiqadi. Сохранить qilib qo'ysangiz bo'ladi. Publikate, izminit qilsangiz bo'ladi. Еще что deb yozsangiz, xohlasangiz yozsangiz bo'ladi. Mana rasmlar. Qayerda kran joylashgan, uzoqdan turib bilib olsangiz bo'ladi. Misol kran suv uchunda o'zimizga suv kerak bo'ladi-ku. Mana xohlasangiz mana круглосуточный deyapti. Mana Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье deyapti. Mana pochta indekslari ham bo'ladi. Ma'lumot olsalaringiz bo'ladi. Xohlasangiz bu parking yo'qmasa, xohlasangiz mana bu tarafga kirib o'tmoqchi bo'lsangiz, bu bitdan ko'rasiz. Yo'q bo'lsa mana shu holatda izlab boraversangiz bo'ladi. Qaysi yo'lda bo'lsangiz, o'sha yo'ldan izlaysizlar. Bu akalar bu bilmaganlar uchun albatta to'g'ri tushunasizlar deb umid qilaman. Qo'ldan kelgancha yordam qilishga harakat qilyapman. Mana ikkinchi parkingimiz mana bunday. Mana zapravkalarga asosan akalar to'xtasalaringiz, zapravkani orientiringizlar. To'xtash mana zapravka oldida joylab bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana parkingga iloji boricha o'rtaga kirmasam menimcha yaxshiroq. Men o'zi shunday yo'l tutaydim, chunki o'rtada parkingda shu shofer o'g'rilar ham ko'p bo'lishi mumkin. Men mana bunaqa joylarga ko'pincha qo'yaydim. Mana qarang, zapravkaning yonlarida joylab bo'ladi. Mana qarang, bu yerda o'ng tarafga qo'ygan, mana chap tarafga joy. Asosan men shunaqa joylardan joy izlasdim. Mana bu parkinglarga borsam ham yo orqa tarafga iloji boricha o'rtaga tiqmaslikka harakat qilaydim. Noiloj bo'lsam qo'yasdim lekin. Mana bu parkingni ham mana ma'lumot olsak bo'ladi bu yerdan. Mana ustiga bosib, mana rasmlar yaxshi deyapti. Mana tualet bor deyapti. Shunday bo'ladi. Odzivini o'qisangiz yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Xohlasangiz yana buni chiqib mana parking haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, mana parkingni ustiga bosasiz. Parking ustiga bosganingizda mana ko'rinishlari bu yerda ham bor. Buni ham odzivini ham o'qib ko'rsangiz ham bo'ladi mana. Mana mesnasi. Shumna deyapti. Odziv qoldiribdi. Keyingi videolarda yana
Google qulaylik taraflarini aytib borishga harakat qilaman. Sizlarga bilgan ma'lumotlarimizni berishga harakat qilamiz. Foydasi tegsa biz ham xursandmiz. Boy bo'lishni hech kim bilmaydigan oson bir usuli bor. Bu qanaqa usul? Hech kim bilmaydi dedim-ku. Men qayerdan bilaman?